12 qilishdi ikkalasini. Ha, 12 deyaptilar. 11 million 600 qilyapti. Sizdan kimlar foydalanmagan? Momi baraka. 700 ga berasizmi? Astoydil. 11 million 700 bo'ldi, obunachilar. Bermayaptilar. Yurmayman men sizga, mana hamma oldi 78 ga tortib beraman shu turishda. Chiqqandan o'g'ri. Men o'zim bilaman. Sabab bor-ku mana bu. Hozir bir kimdir qo'shilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Menga arpa shuni turadi. Bering bo'ldi. Ro'shan et o'zing. Ber, 11 million 900 bo'ldi, bering. Sotinglar, sotinglar. Bo'ldi, xayriga 30 bo'ldi. 20 mingdan 100 ming so'rayapman qayta olgan. Bo'ldi, bering, bering. Anga qarang, sotmasangiz ham 100 ming hajat qilasizlar, aka. Soting iloji. Soting, 12 bor tushsin menga. 100 ming so'rayapman, ikkita qo'yingizda. Bering. Bo'lsa bo'ldi beradi. Gap bitta. Ya, ya. Bitta gap. 1000 dollar. Olsangiz olmasa Nima talashyapmiz hozir, menga qarang. Bo'ldi, men aytaman. 200 ming talashyapmiz. Mayli, nima bo'ldi mayli, 1000 dollar bo'lsa So'mni gapiring, dollar gapiring, siyosat bilan. Nima siyosat? Qayerga zapchastga borsangiz ham dollarda gapir. Bob baraka deng. O'sha yoqqa bor baqir. 12 million mayli, 12 million. Oldiga bor, bor. Bo'ldi, 12. Olsangiz 12 million bo'ldi, ana baraka. Bo'ldi. 12 million top toza bo'ldi, obunachilar. Bugun qo'l qo'yib ketadimi? Bo'lsa emas, lekin zo'r ot ekan. Kim oti bo'lsa ham. Klichkasi yo'q ekan, o'zinglar qo'yib olasizlar. Chaqmoqmi, bo'ronmi? Gap yo'q lekin. 6000 dollar ekan, obunachilar. Zo'rdan zo'ri. Ne? Tishi nima tishi? 910 nomerini ayt. 94 Ha? 071 57 51. Mana shu murojaat qilasizlar, sizlar uchun maxsus mana. Zo'rdan zo'r shu yerda. Dushanba kuni ham bunaqa ot chiqmaydi. Tushiga ham kirmasa kerak Hasanni. Degan emas. Gapimiz top toza bo'ldi 27. 27 bo'ldi. 27 million bo'ldi, obunachilar. Mana, mana shu sigirimiz. 27 million bo'libdi. Bolasi bormi? Yo'q, bilmayman. Suti bor ekan lekin. Yo'q, bolasi bor ekan bitta. Bolasini olib kelinglar. Mana. Qo'rqamiz, gashimga tushmaymiz. Ya, men sigir olyapman mana bolasi. Urg'ochi. Urg'ochi ekan bolasi. Erta ham yaqin nomus tushib keladi. 27 bo'ldimi? 27 bo'pti, obunachilar mana. Suti qancha ekan?